Prezident uchun imomlardan diniy siyosatga oid fikr mulohazalar yig'ilmoqda. Tafsilotlar bilan Minbar Anvar. O'zbekiston musulmonlar idorasi mamlakatda ishlayotgan 5000 dan ortiq imomdan prezident Shavkat Mirziyoyevga bildirishni istagan fikr va takliflarini yig'moqda. Prezidentga o'z fikrini bildirgan namanganlik imomga ko'ra, uning viloyatidagi imomlar fikri diniy idora va mahalliy hokimlik xodimlaridan iborat maxsus guruh tomonidan 5 kun davomida yig'ilgan. Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda ismini sir saqlagan imom jumladan shunday dedi: "Bizga namuna berishdi. Musulmonlar idorasi chiqargan ekan. Unda 5 ta yo'nalish aytilgan. Diniy ekstremistik oqimga kirganlarni tavbasiga tayantirib safimizga qaytardik. Ajrashgan oilalarni kamaytirdik. Davomatda yo'q o'quvchilarni maktabga qaytardik. Joniga qasd qiladiganlarga qarshi targ'ibot qildik. Qo'sh xotinlilikka qarshi ish olib bordik" deb yozilgan. Shuni aynan ko'chirib yozib berdik hammamiz, dedi ismini sir saqlagan namanganlik imom Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda. 15-iyun kuni prezident Mirziyoyev mamlakat imomlari va diniy xizmatchilari ishtirokida video selektor majlisini o'tkazgan edi. Unda qatnashish uchun 1200 dan ziyod imom Toshkentga chaqirildi, yana 8000 ga yaqin odam viloyatlardan turib ishtirok etdi. O'sha yig'inda prezident imomlardan O'zbekistondagi diniy siyosat haqida fikr takliflari, shuningdek o'z muammolari haqida fikr bildirishini so'ragan edi. Yig'inda viloyatdan turib ishtirok etgan namanganlik imom diniy idora prezidentning imomlarga aytgan bu taklifni biroz o'zgartirdi degan fikrda. Yana bu imom bilan mikrofonsiz suhbatdan iqtibos: "Prezidentimiz, biz imomlardan nima muammolaringiz, dardingiz bo'lsa menga bildiring", dedi, to'g'ri so'radi. "Ammo bizdan olingan so'rovnoma ko'proq hisobotga o'xshadi menimcha. Qilgan ishlaringizdan ruhlandik, buncha odamni oqladik, bunchasini targ'ib qildik va hokazo gaplarni yozdirishdi. O'zimizning ko'nglimizdagi gaplarni ochiq yozolmadik", dedi ismini oshkor etmaslikni so'ragan imom. Namanganlik imomning bu arziga munosabat bildirgan O'zbekiston musulmonlari idorasi kadrlar bo'limi boshlig'i Abdumannob Usmonov respublika imomlaridan namuna asosida bir qolipda fikr olinayotganiga oid shikoyatni mutlaqo rad etdi. Uning aytishicha, mamlakatda mavjud 2037 ta masjidda ishlayotgan imom va imom noiblari Mirziyoyevga o'z pozitsiyasini erkin bildirmoqda. Imomlarning nima fikri bo'lsa, muammosi bo'lsa prezidentga ochiq bildiryapti. Bu fikrlarni yig'ib muhokama qilamiz va natijasini ma'lum qilamiz, dedi diniy idoraning kadrlar bo'limi boshlig'i Abdumannob Usmonov Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda. Shu yilning 15-iyunida prezidentning imomlar va din xizmatchilari bilan o'tkazgan video selektoridan so'ng O'zbekiston diniy idorasi va Vazirlar Mahkamasi qoshidagi diniy qo'mita boshchiligida iyul oyi boshida mamlakatda ishlayotgan 5000 dan ortiq imom va imom noibi birma-bir suhbatdan ham o'tkazildi. Diniy idoradan olingan ma'lumotga ko'ra, suhbat imomlarning ilmiy darajasini aniqlash uchun o'tkazilgan. Ayni paytda darajasi past imomlarga chora ko'rilishi hozircha nazarda tutilmagan. Viloyatlardagi ayrim imomlar esa buni attestatsiya deb atagan va suhbatda imomlarning bugungi ijtimoiy moliyaviy ahvoli, ayniqsa masjidda yig'iladigan xayr-ihsonga qaram bo'lib qolganiga oid shikoyatlari tinglanmagandan arz qilgan edi.